Assalomu alaykum, kavrak ishqibozlari. Mana чисто Ulijon, Ko'kiston urug'larimiz keldi. Уже kamayib boryapti, kilosi cheklangan. Agar kimga urug'lar kerak bo'lsa, telefonda, ekranda nomerlarimiz bor, aloqaga chiqaveramiz, narxini kelishamiz. Mana toza elangan urug'lar, toza Ko'kiston, Ulijon, pishirib olingan, toza pishgan urug'lar. Nima, xom emas, to'q urug'lar. Biz o'zimizdan olgan urug'larga javob beramiz. Urug'lar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, akalar. 10 kilo 100 dan hammasi. Xaltaga 100 grammdan chiqarganmiz, toza 10 kilodan. Faqat shoshilingizlar, akalar. Mana 2025-yil 9-iyun.